أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tabobat kitoblarimizda aytilib o'tilganidek, jinsiy aloqani tark qilmoqlik ko'p kasalliklarga olib keladi. O'sha kasalliklardan masalan deyapti, bosh aylanish kasalligi, ko'zini tinchligi, badanda og'irlik, insonni tuxumlarni erishi, ayol kishini ko'kraklarini yiringlashi va shunga o'xshagan ko'p kasalliklar shu ishni qilmay qo'yganlikdan paydo bo'ladi deyapti. Jinsiy aloqa qilishni tark etib bo'lmaydi deyapti. O'sha jinsiy aloqadan qolmoqlik qurib ketishga sabab bo'ladi. Xuddi quduq suvi olinmasa o'z-o'zidan suv turib, bunga quduq ham qurish ko'tarkan. Qachonki quduqdan suv olinib tursa, quduqqa yana suv kelar ekan. Xuddi shunga o'xshagan deyapti. Shu aloqa bo'lmasa, erkak tomon ham, ayol tomon ham qurish mumkin, kasalga chalinishligi mumkin deyapti. Ihyoi Ulumiddin degan kitobda Abul Hamid al-G'azzoliy rahmatullohi alayhi aytar ekanlarki, 4 kunda bir bo'lgani yaxshi bu ishni. O'ziga ham yaxshi, ayollarni ham navbati 4ta xotirlikka 4 kunda bir keladi. Bu o'zlariga ham, u tomondan ham, bu tomondan ham adolatli ish bo'ladi deb bu narsani bu kishi tavsiya qilyaptilar. Vatidan keyin, ya'ni jinsiy aloqadan keyin albatta siyish kerak deyapti. Agar siydik bilan shu naychani ichida qolgan narsa, axlatlar, qoldiqlar chiqarib ketilmasa, keyin bu shundoq kasallikka olib keladi ekan, bu kasallikni shifosi yo'q kasalga mubtalo bo'ladi bu odam deyapti. Mani qolib ketgandan keyin buni siydik yo'llarda qolib ketgan manini siyib chiqarib olmasa, siydik tutilish kasaliga odam mubtalo bo'ladi deyapti. وقال ابن مقفع من أتى امرأته ولم يغسل ذكره بالماء فأورث منه الحصات فلا يلومن إلا نفسه. ابن مقفع degan odam aytganlarkin, jinsiy aloqadan keyin erkak kishi o'z oldini yuvmasa, yuvib tozalamasa, keyin bunga bir kasalliklar paydo bo'lsa, ya'ni toshlar paydo bo'lsa, buyraklarida o'sha siydik yo'llarida o'zidan boshqadan o'p kelamasin, o'zini aybi bilan paydo bo'ladi bu narsa deyapti. O'sha iflosligidan kelib chiqarkan bu narsa. Boston orifinda Abu Lays aytadilar, Samarqand rahmatullohi alayhi. Johil g'ururlanmasin. Men bu aytganlar bittasini ham qilmayman, hech narsa bo'lmaganman demasin. Chunki o'g'ri ham birinchi bor qo'lga tushmaydi. Agar o'g'ri birinchi bor qo'lga tushsa, dunyoda hech kim o'g'irlik qilmas edi. Shu o'g'irlar ham qo'lga tushmaganligidan qo'lga tushmayman deb oxiri qo'lga tushadi. Sen ham hech narsa bo'lmadi deb yurib, oxiri ilinib qolish yoki kasalga mubtalo bo'lmagin deb ogohlantirish beryapti. Agar deyapti, har biz aytayotgan gaplar birinchi bor sodir bo'laradigan bo'lgan deydi, dunyoda salomat odamni topgan bo'lmas eding. Bu bir shu narsalar sabab bo'lib qoladi degan gapimiz. Doim bo'laveradi desang kafolat bermaymiz. Lekin shunaqangi ayrim bir kasalliklar shu ishlarni beparvoligidan paydo bo'ladi deb biz tavsiya qilyapmiz deyapti. Ashhadu an la